Dadaxon Hasanov. Demek barcha va barcha tayyor. Jang boshlanishiga. Boyes gotov. Boyes gotov. Yengil vazn toifasi. Tezkor jang bo'ladi. Kuzatamiz. Ochig'ini aytib o'taman, Vitali Ten ishtirokidagi janglarni kuzatmaganman, faqatgina Musoxon Abdullayev. Portush usullarini ham amalga oshirishda zarbalar almashinuvdagi ancha yetib. Ammo Toshkent shahri vakili Dmitriy Kudakov shogirdi o'zini ko'rsatishi kerak bo'ladi. Hozircha kuzatuvda kelasiz. Oh, ochiq jangga kirishib ketishdi har ikkala sportchi. Kudakov shu yerda o'zi. Shogirdini jangga olib chiqdi men. Ko'rmagan edim shu turnir jarayonida Dmitriyna. Shu yerda hozir ochiq jangga bir kirishdi, zarbalar almashishdi va yana kuzatuvda ikkisi. Hozircha ehtiyotkorlik birinchi raqam. 19 yosh. Oh, cross. Ajoyib tarzda Musoxon o'tkazdi zarbasini. Vitali Ten revansh olishga oshiqmadi, shoshilmadi. Tavakkal qilish xavfli albatta. MMA do'stlar. Faollik so'rayapti Kudakov o'z shogirdidan. Musoxonning o'zi birinchi bo'lib boshladi va mana bu yerda bo'qish holatiga tushib qolish hech gap emas. Agar ikkinchi qo'lni o'tkazib oladigan bo'lsa, o'tkazmadi. Va take down bor guard holatida hozir jangni davom ettiryapti. Musoxon hammerfist zarbalarini amalga oshirgan holda ustunlikka ega bo'lyapti. Yana bir hammerfist. Ketishga harakat qilyapti. O'ziga xos bog'liq yuzaga keltirgan holda va hozir ortish usuliga o'tib ketishi mumkin. Burchak holatiga ishlab olmoqchi edi, modasdan chiqa olmadi. Darhol Hammerfist zarbasi bilan vaziyatni o'ylamoqda Musoxon Abdullayev va garddan hujumni davom ettiryapti. Bog'lashga harakat qilmoqda. Vitali Ten raqibini bermayapti Musoxon. Bermayapti. Bosh qismiga ikkita zarba. Gard holatidan vaziyatni nazorat qilib turibdi. Raundning yarmi soatda qoldi. Sulaym amalga oshirish mumkin, ammo tavakkal qilmaydi Abdullayev. Qora qismga ikkita zarba va oktagon chetiga raqibini taqib olmoqda. Gardni yaxshilashga harakat qiladimi? Yo'q, mana shu holat yaxshilashga o'tmayapti. 1-2 mavrudi kelganda zarbalar yo'llayapti va mana shu zarbalarda faolroq amalga oshirishga harakat qilmoqda Musoxon. Qo'yib yubormayapti. Nazoratni tursakda qisqa masofa og'riqli zarba bo'ladi do'stlar. Faqatgina bog'lashga harakat qilmoqda. Boshida chiqib ketishga urinib ko'rgan edi. Yana 1 daqiqa bardosh berish kerak Vitali. Ushbu gardda Musoxon esa ana shu 1 daqiqadan unliroq foydalanishga urinib ko'radi. Qirq soniya vaqt qolyapti.
Birinchi raund yakuniga yetishiga. Hamon gardda Musaxon jangni nazorat qilmoqda. Shapqo'z bosh qismiga bir nechta zarbalar va turgan hozirda zarbani amalga oshirdi. Uch kishi holatiga tushib qolishiga bir baqiya qoldi. Otish usulga o'tmoqda. Ammo mana bunday xamelfi zarbalarga duchor kelyapti. 20 soniya, 20 soniya. Yana bir kuchli zarba, yana bir kuchli xamelfi. Qoron qismiga bir qancha zarba. Vitali Dmitriy kechirasiz Kudyakov imkon qadar bardosh berish kerak ekanligini uqtirdi hozir shogirdiga. Takroriy lavhalar qadrli do'stlar. Mana bu yerda oyoqqa tashlangan edi Musaxon ishlash holati va ortidan take down barbar jangni parterga o'tkazdi. Va undan so'ng bir qancha kuchli zarbalar. Nazorat qildi jangni parterda. Musaxon Abdullayev va Vitaliy Tayan endi ikkinchi raund vaziyatni o'nglash kerak. Juda kuchli zarbalar o'tkazib yuborgan edi. Jangni ko'ramiz endi. Biroz jahl qilish kerak ekanligini uqtiryapti Dmitriy Kudyakov o'z shogirdiga. Ikkinchi raund. Ha, ikkinchi raund. Ko'rmay qoldim, ochiq hozir zarba o'tkazib yuborganligini uqtirishmoqda. Hay kick bosh qismiga. Low kick, ammo yana jangni parterga. O'tkazib moqda. Kudyakov tezkorlik bilan hozir o'rnidan turish kerak ekanligini uqtiryapti shogirdiga. Ammo Musaxon Abdullayev onsonlikcha qo'yib yubormaydi raqibini. Oktagon chetidan foydalangan holda hozir turishga urinyapti, ammo bermayapti. Turish kerak, turish kerak deb aytib o'tmoqda tinmasdan. Nahat Karimov esa xotirjam jangni kuzatib boryapti Musaxon Abdullayevning murabbiyi. Hozircha ularning rejasi asosida o'tmoqda mana shu bahs. Mana shu jang. Bosh bilan zarba yo'llash mumkin emas, raqib bosh qismiga. Vaziyatni qanday o'zgartirishga harakat qiladi. Hozircha faqatgina shu tirsak zarbalarni amalga oshirish ko'rinmoqda. Aylantirib oladigan bo'lsa Vitaliy Tenga biroz qiyin bo'ladi hozircha. Aynan oktagon chetidan foydalangan holda himoyalanishi mumkin bo'ladi. Tirsakda bir qancha zarba endi yoqimsiz. Mo'jizadan chiqarmaydi-ku, ammo juda yoqimsiz bo'ladi. Gardda davom ettiryapti nazoratni. 2 daqiqa vaqt ortda qoldi. Raundda kuzatuv deyarli bo'lmadi. Darhol Musaxon parterda ustunroq ekanligini his qilgan holda jangni parterga o'tkazib qo'ya qoldi. Takedown amalga oshirdi. Bog'lashga harakat qilyapti. Vitaliy esa turishga urinmoqda. Oktagon chetidan chiqarib qoldi raqibini. Qo'lini bog'lagan holda turishga urinyapti, ammo Musaxon vaziyatni nazorat qila olmoqda. Bu safarchi o'ziga xos himoya, jiu-jitsu vakillari ko'proq ishlashadi mana shu uslubni.
bosh qismiga chap qo'l yon taraflama zarba. Oyog'ini tortib oladigan bo'lsa, qiyin har bir holatda mana shunday nazor. 2 daqiqa undan sal kamroq vaqt qolyapti. Chap qo'l yon taraflama zarba. Dadaxon Hasanovga jangni kutgan holatga o'tkazishga vach sabab bermayapti. Musaxon tinimsiz faollik, tinimsiz harakatda kim urayotgan joyda ushbu promotion tashkilotchisi asosiy rahbari odatda bunday uslubda jangni olib boradi. Men Muzaffar Rajabovni nazarda tutyapman. Tinimsiz Xudyakovning ko'rsatmalariga amal qilishga harakat qilmoqdayo, ammo bermayapti, ochig'i bermayapti. Musaxon Abdullayev bermayapti, mana shunday jarayon. Mana shunday imkoniyat bermayapti. Tinimsiz nazoratda. 30 soniya. Katta ustunlik 2 raund yakuniga ko'ra aynan mana shunday o'ziga xos uslub yo'q. Endi qiyin qo'li o'tkazilgan edi bunday vaziyatda bo'g'ishning umuman iloji yo'q. Ko'rdingiz endi menimcha ssenariy bir xil, birinchi raund bilan ikkinchi raund o'rtasida har ikkisida Musaxon Abdullayev jangni parterga o'tkazgan holda to'liqligicha oxirigacha qo'yib yubormadi. Takroy lavhalarini ko'rishingiz mumkin. Mana birinchi mana shu low kick va jang parterga o'tmoqda. Bo'ldi, bu yog'iga nazorat. Endi uchinchi raund berish kerak emas. Vitaliy Ten jangni partaga o'tkazishga yoki bo'lmasam o'zi birinchi bo'lib mana shunday holatni yuzaga keltirishi shart bo'ladi. Eshik yopilishini kutib turibdi Dadaxon Hasanov. Oktagonda va uchinchi raund qisqa masofada o'ng qo'l zarbasi. Mana bu jang. Ha, ko'ramizmi? Yo'q, albatta. Mavrud bo'lish bilan Musaxon jangni partaga o'tkazadi va bo'ldi. Bo'ldi, endi qo'yib yubormaydi. Endi raund oxirigacha. Agar nimadir o'ylab topmaydigan bo'lsa albatta Vitaliy Ten. Bo'yni berish aslo mumkin emas. Murabbiylar uqtirayapti mana shunday pallada. Vitaliy Ten yana murakkab holatda. 2 raund holatini esga oladigan bo'lsak, Tenda deyarli imkoniyati yo'q. Parterda gardda jangni yaxshi nazorat qila olishini amalda namoyish etib bermoqda Musaxon Abdullayev. O'ziga xos yana himoya, lekin bu faqat himoya.
Agar ikkinchi oyog'ini o'tkazadigan bo'lsa, ammo qo'li ham qolib ketgan, almashtirishning umuman iloji yo'q. Sekundantlar bu arada ko'rsatma berishga harakat qilyapti, vaziyatdan qanday chiqib ketishni uqtirishga urinmoqda, ammo urinyapti, urinmayapti emas Vitali. Ammo imkon bermayapti. Zarbalar tinimsiz, endi qo'yib yubormaydi. Endi ssenariy bir xil bu yerda. Vaziyatni o'qchi. Profitchning ham hojati yo'q. Yana oyog'ini baland ko'tarayapti. Gaplashib jangni olib borish mumkin emas. Hasanov darhol ogohlantirdi. Chap qo'l yon taraflama zarbasi. Endi har bir jarayoni Vitalitin bunaqasiga ham bunaqasiga ham o'tishga harakat qilmoqda, ammo uddasidan chiqa olmayapti. Dmitriy Xudyakov. Har qanchasiga urinib ko'rdi, hozir shogirdini qo'llab-quvvatlashga. Agar ikkinchi oyog'ini qo'lini chiqarib olgan holda o'tkazib oladigan bo'lsa, ammo bu urinishni bir emas, bir necha marotaba takrorlayapti va o'shancha marotaba uddasidan chiqa olmayapti Vitali. Bog'layapti. O'ttiz soniya vaqt qolmoqda. Endi 30 soniya deb aytib o'tmoqda asni olganda Xudyakov, ammo hali ko'proq. Jang yakuniga yetishiga 30 soniya qoldi. Bo'ldi. Barchasi tushunarli ushbu jangda. Barchasi ayon. Ta'kidlab o'tganimizdek, Musaxon Abdullayev raqibiga hech qanday imkoniyat qoldirmadi ushbu bahs, ushbu jangda, ushbu bellashuvda. Hakamlarning qarori.
bunchalik uzoq muhokama qilinishi yo'q, albatta hammasi joyida. Taqdirlash marosimi ham aynan mana shu pallada, mana shu vaziyatda bo'lib o'tish inobatga olgan holda hammasi tushunarli. Kim chiqadi taqdirlashga hozir e'lon qilinadi. Takroriy lavhalar ungacha kuzatib borishimiz mumkin. Demak, aziz do'stlar, MMA yo'nalishi bo'yicha o'tkazilgan dastlabki jangimizda hakamlarning yakdil qarori bilan bayroq ovozidan albatta 3-0 hisobida qizil burchakda jang olib borgan Musaxon Abdullayevning qo'li baland ko'tarilmoqda. Vitali Ten minnatdorchilik bildirmoqda. Vitali Ten Musaxon Abdullayevga Musaxon Mirziyoyevni taklif etamiz. Dadajon ajoyibdi. Salom yo'llayapti. Yana bir bora sportchilarimizga keyingi faoliyatlarda omad va muvaffaqiyat yor bo'lishini tilab qolamiz. Ajoyib jang uchun esa minnatdorchilik izhor etamiz. O'z navbatida sportni rivojlantirishga qo'shgan yurgan hissasi uchun İsmail Mirzayev'den bugünkü akşamda kutlam kalemiz. Ularga mukofotdan Aralay Ceng sanatları Samarkand vilayati bo'limi raisi Feruz Tosh topshiradilar. Feruz Tosh tomonidan ham taqdirlash bo'lib o'tmoqda.